2026-yilda barroq bo'lsin, birinchi bo'lib o'zim olib keldim aka. Eng arzon narxda qo'yib berishga harakat qilaman. Oltin vodiydan telefon qilyapman desa, aytgan narximdan tushib berishga yana harakat qilaman aka. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni kuzatib borish aka ukalar, chorva ishqibozlari va qo'chqor ishqibozlar. Akalar, bugun hafta kunimizga juma, 16 yanvar 2026 yil akalar. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishlog'ida akalar. Qo'zini вообще dutorlari kelgan, soni ko'p emas. Nechta soni bayda? 10 dona. 10 4 ta dona. qo'chqor, 4 ta sovliq, 6 ta qo'chqor aka. 4 dona sovliq, 6 ta qo'chqor akalar mana. Mana bu qo'chqormi, sovliq mana shu? Ushlab ko'rsatib beraman mana aka. Qo'chqor ekan akalar mana. Sovliq, ya qo'chqor va dutori kelgan akalar mana. Aka, bularni endi bitta narxini chiroyli qilib obunachilarga bomba narxda qo'yib berasiz. Bo'ldi. Aka, hammasini bir joyga olishsa 2 800 mingdan. 2 800 ming. Arzonroq kelishtirib bering. Yo'q. Aka, o'zi sizni kanalingizlar uchun eng arzon qilib, yo'lida qilib aytyapman aka. Agar Oltin vodiy kanalidan telefon qilishyapmiz desa, undan ham arzon qilib berishga harakat qilaman aka. Oltin vodiy kanalidan telefon qilyapmiz deyishsa, nechi puldan tushib berasiz? Aka, o'zlariga xayri bor. Telefon qilishsa ishlarni bitiradi. Ishlarni bitiramiz xudo xohlasa aka. Hurmatli obunachilar, telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa lokatsiyalar tashlab berishadi, kelib ustida savdo qilaverasizlar. Lekin bitta ikkita tanlab olamiz desa aka, plyusi bor. Bu qo'chqor desa kattalari ham bor bu qo'ylar ichida. Tanlab olaman deyishsa 100 ming plyus minusi bor. 100 ming plyus minusi bor aka. Xudo Dastlabki xohlasa telefon qayergacha? qilishsa. Dastlabki aka Toshkentgacha. Qolganini Dastlabki kelishgan holda. Toshkentgacha ketaveradi akalar. Tojikiston Hisorni qo'zilarda. Ha, Tojikiston Hisorini aka. Buni qarang, qo'zilar. Yeb ichishi sog'lig'iga bir marta garantiya. 2 dona sariq, 1 dona ko'kidan, qolgan hammasi qorasidan aka akalar. Shu toza, simjun, kashtan variantdan bo'ladigan variantlar akalar. Kanalga bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan-da zo'rlarni chiqarib berishga harakat qilamiz akalar. Hurmatli obunachilar, mana bu ikkovi egizak ekan. Bitta qorindan tushgan mana. Kalla boshlarni ko'ring. Ikkovi bir xil, bittasi qo'chqor, bittasi to'liq. Qo'yib yuboring chakashaqqa. Mana akalar. Mana bu ikkalasi egizak akalar mana. Mana buni sovliq, narigisi mana buni qo'chqor ekan. Buni qo'chqorni qarang. Dumbasini qarang, dumba ham bir 5 kilo chiqib qoladi qo'zida. Ha, 55 kilo.